Assalomu alaykum, hammaga qalaysizlar, tuzumisizlar? Bizda hammasi yaxshi, inshaalloh. Yangi kanal ochdim. Sovchitiga ham bu haqda qo'ydim, ko'rgandirsiz. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, shu videoni tagiga qoldiraman ssilkasini va kommentariyalarda ham yozib qoldiraman. O'sha yerdan qidirib topishingiz mumkin. Bu kanal qoladimi yo'qmi? Bu kanaldan chiqib ketdingizmi yo qolaylikmi deyishingiz mumkin. Bilmayman, o'zim ham bilmayman. Sizlarga xalaqit qilmayotgan bo'lsa, chiqib ketmasligingiz ham mumkin. Bu kanalni keyingi taqdirini bilmaganim uchun bir narsa deyishim qiyin. Bu kanalı devam etmem mi yok kengisiga o'tib ketaman mı? Uni ham hozircha bilmayman. Bu kanalımı hozir eski videolar bilan to'ldirib turaman. Hozir bir kunda 10 video zagrujat qilish mumkin ekan yangi kanal bo'lgani uchun eski videolarim hammasini sekin-sekin qo'yib olishim kerak. O'tda jonaqa aktiv bo'lmay turaman. Bu kanal aytganimda yopiladimi yo'q bilmayman. Yopilguncha video qo'yib turaveraman, ko'rarsizlar. Xullas unda ham bunda ham bo'lib turaman. Oldin deydiki 2 kanal açmayman, yani ovqat kanalım ve vlog kanalım alohida bo'lmaydi, bitta de ketaveradi. Fakat kunni bir kısmida o'sha ovqatli videolarini qo'yib borarman, boshqa kısmida vlog videolarimni qo'yib borarman. Bir-biriga xalaqit qilmaydi deb o'ylayman inshaalloh. Shunaqa gaplar. Sizlarni iltimosingizdan inobatga olgan holda ochdim kanalni ham. Bo'lmasam bilasizlar, o'sha xapsalam bir bo'lib bo'ldi, kerak emas menga kanal degan edim. No shuncha odam meni yaxshi ko'rib kuzatar ekan, oilamni yaxshi ko'rar ekan, bizani oilaviy kuzatish xohlaganlar juda ham ko'p ekan. Va vobshe-da biz sizlar bilan qancha kunlarni o'tkazdik, men ham sizlarga o'rganib qolganman, lekin shunga qaramasdan o'zimcha xayrlashib ketmoqchi edim YouTube'dan. No sizlarni gapinglar menga kuchliroq keldi va uyaldim, to'g'risini aytsam shunda anaqa prosta tak tashlab ketgani xuddi inobatga olmaganday, mensimaganday o'zimni tutkim kelmadi. Yaxshi ko'raman baribir sizlarni, yaxshi ham borsizlar. Shu darajalarga erishgan bo'lsam, sizlarni duoyingiz bilan, sizlarni motivatsiyangiz bilan erishganman va bundan juda ham xursandman. Oldingi videoyimda ham aytganman, qanchadan qancha yaxshi insonlarni tanidim, qanchadan qancha hoji onalardan duolar oldim, hoji otalardan duolar oldim. O'shaning uchun yuragimni bitta parchasiga aylanib qolgan bu YouTube platformasi. Va o'tgan safar to'g'risi chin dildan bo'ldi, xayrlashaman, shu kerak emas shu YouTube menga degan edim. Yo'q, qancha zo'r SMS'lar oldim va ularni shunda inobatga olmasdan o'tib ketish o'zimga anaqa ep ko'rmadim-da. Xullas, ko'p gapirmang. Videoni tagiga ssilkani qoldiraman aytganimdek, o'tishingiz mumkin. Nargiz Unal deb nomladim, o'zbek kelin deb yoniga keyinchalik qo'shib qo'yarman, shu poiskda chiqishi uchun. Tak meni hamma yo o'zbek kelin yo Nargiz Unal deb taniydi, bilaman. Tak shu ikkalasini ham qo'shib qo'yaveraman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Allohga omonat bo'linglar, men bilan birga bo'lganingiz uchun va meni tashab qo'ymaganingiz uchun Alloh hammangizdan rozi bo'lsin.